to go shorty. Rahman. Qovoq tamini tuysam, bolaligim esimga tushadi. Keng dalada o'ynardim. Kenglikka xos musaffolikni hech yodimdan chiqara olmayman. Shu tam bilan katta bo'ldim. O'sha vaqtlarni shunaqa sog'inaman. Bu eng yaxshi ko'rgan taomim. Qovoq esa jonu dilim. Naqadar samimiy va rostgo'y odam. Meni ham uyim uzoqda. Xuddi bolaligim kabi. Kino yoqdimi? Yoqdi.
ko'rgali husning nizoru mubtalo bo'ldim senga. Ne baloliq kun edi kim moshino bo'ldim senga. Har necha dedimki kun kundim uzay sendin ko'ngul. Vaqki kun kundun batarrak mubtalo bo'ldim senga. Sabr qil. Qani, yur. Ehtiyot, ehtiyot. Yur, yur. Ana shunday. Ehtiyot. Rashidov? Labbay.
Shivirlaydi tinimsiz yomg'ir, har yon ko'lmak, qadamlar og'ir. Juftlar borar qarab yoniga, boshin solib soyaboniga. Menchi, menchi ivib sovuq qotaman, goh toyinib. Marhamat. Ana. Qani? Boshlay. Qoyil, buni olamiz. Siz o'rgatganday chiqibdimi?
Ana. Bu senga. Bu senga. Boshladik. Men ikki og'iz gapirmoqchiman. Maylimi? Menga hayot eng rostgo'y, eng samimiy odamni uchratganidan minnatdorman. Ijozat etasiz, qonim. O'tiring. Olinglar. Yolg'on. Har kun u jononi tush dasturxonda qovoqli mantini qilmaydi kanda. Maqtadim taomni tanishdim shu dam. Aslida qovoqni xushlamasam ham so'ylagan yolg'onim kechirsin egam. Bu taom sevimli biling menga ham. Qovoq bo'lsa oshnam dedim ko'zdanam. Dardisar qovoqni xushlamasam ham. Chaqnagan nigohlar hamon yodimda, bir kulib butunlay aqlim oldida. Meniki bo'lsa bas u nozik sanam, azaldan qovoqni xushlamasam.